Avvalambor assalomu alaykum azizlar. Mana yana yangi obyektni boshlab olgan Tunko boshlarimizni. Xudo xohlasa bu yerda ko'cha tomonimiz bor. Naves qismimiz bor mana yerda. Xudo xohlasa mana ichki tomonlarimiz. Aksessuarlarni qo'yib boshlab olganmiz. Bu yerda mana tom balandligiga mana qanday ishlab chiqib ketilibdi o'zi bu yerda. Pastga tushirib, yo'lasi bilan bir xildan qilib. Kirganda o'ta chiroyli chiqadi bu. Cho'qlagan e'tibor berib qo'yasizlar. Xulosa cho'qlar ham o'ta chiroyli chiqibdi. Cho'qlagan e'tibor berib qo'yasizlar, o'ta chiroyli chiqibdi mana. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Alloh sharmanda qilmasin, qo'ldan kelgancha. Xudo xohlasa o'ta chiroyli chiqibdi. Endi biz kichkintoy Ilhomboyimiz bor ukamimiz. Ha, ukam. Kimda shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, pastda описание nomerlar bor, aloqa chiqaverasizlar. Bizni kuzatishda davom etinglar, qilkashni qo'yib yuboramiz xudo xohlasa.